Siz o'zingizni ham meni ham o'ldirishlarini xohlaysizmi? Alina oilasi bilan sizlarning oilangizning nima aloqasi bor? Bir-birlarini qayerdan tanishadi? Buning imkonsizligini ikkalamiz ham yaxshi bilamiz. Menimcha, bu uchun Sevinch opadan juda katta qarzdormiz. Ikkalasi baxtli bo'lish uchun qo'limdan kelganini qilaman. Zaynabni nega tashlab ketmaysiz-da? Hech narsaga muhtoj emas-ku. O'tmishni unutaylik endi, Umar aka. Assalomu alaykum. Kecha qalay o'tdi? Juda charchadim, Oyjon. Biroz o'tirsak bo'lardi gaplashib. Ertaga gaplasharmiz, oya. Qizim, o'tirsang bo'lardi-yu axir. Keyin oyjon. Shuncha kutib o'tiribman seni. Yaxshi dam oling. Kelinim cezayını versin! Halil kelinim cevap versin! Menga bo'lgan sevgingiz shu Umar aka? Nega bunday qildingiz? Dadamga aytsam, Umar akamni o'ldirib qo'yadilar. Agar Umar akam Zaynabni sevsalar, shuncha yillik sevgimizchi, u nima bo'ladi? Keyin Umar akamni bir umr yo'qotib qo'yamanmi? Yo'q.
Alo. Ali, yaxşı mısın? Sen de gapın bu arada, gel olasın mı? Buldu, buldu. Hazı yeti bara mı? Tezro. Çünerli. Kim kongurak kıldı? Nege başka çabuk kaldın? İşim barıydı. Hazır getişim kere. Tohta. Uyğun mu diyor ki? Yok, uyuyamaz. Şu günlerde o senge kongurak kılış gerekti. Siz kayardan bilesiz. İyi. Menge kongurak kıldı. Seni soradı. Hamması joyda dedim. Sizni buyruğunuzni kutyapti dedim. Bo'pti. Nimanidir bekitayotganingni bilmadim. Lekin sen u bilan o'ynashmagin. Men hech kimdan qo'rqmayman. Boshimizga balo orttirma yana. Zeynep, men ketishingdan voz kechdim. Nima xohlasang o'shani qil. Nima qilishing meni qiziqtirmaydi. Sevinch, axir sen menga va'da berganding. Men nima qilaman endi? Nimadir bo'ldimi? Sevinch. Uxlay olmadingmi, qizim? Uxladım oya. Sevinç. Nima bo'ldi senga qizim? Hech narsa bo'lgani yo'q. Surur men. Sevinç, asabimga tegma qizim. Men bilib turibman, u nimadir bo'lgan. Yo, Umar bilan urushib qoldinglarmi? Men Umar akaga turmushga chiqmayman, oya. Eshitaman, Zaynab. Sevinch bilan gaplashmadingizmi? Yo, oxirgi marta kecha ko'rishgandim. Gaplashib olishimiz kerak, Umar aka. Yomon narsalar bo'lishi mumkin.
Qanaqa yomon narsalar, nima bo'ldi? Qayerdasiz? Ukim bilan gaplashgani ketyapman. Nega? Xohlaganingdek bo'lyapti. Oyisha haqida oxirgi marta ogohlantiraman. Mayli. Undan keyin ishxonaga keling, xo'p? Iltimos. Bo'pti, ko'rishamiz. Bo'pti. Undan ayrılaman. O buranıma kıldı mı? Ne mi oldu oraylarda? Umar eke... ...meni sevmeydiler. Vay. Qanaqasiga sevmaydi qizim. Sevmaydilar oya. Balki adashayotgandirsan qizim. Umar unaqa bo'lamas-u. Seni yarim yo'lda tashlab ketadigan nomard emas qizim. Siz qayerdan bilasiz oya? Umar akani qanchalik taniysiz o'zi oya? Hatto men ham ularni tanimagan ekanman. Birga juda ham baxtli edinglar, qizim. Bir-biringizga yarashib turardinglar. Endi nima bo'ldi? Fikrlar birdan o'zgarib qoldimi? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshimisan, ke o'tir. Ali, sendan yomon jahlim chiqqandi. Lekin mayli, bo'lar ish bo'ldi. Tezroq bu masalani hal qilmoqchiman. Haqsiz aka. Lekin men ham haq edim. Siz ham meni ozgina tushuning. Ancha qiyin ish qilishga urinyapsan, Ali. Sinimga uylanishing oson emas. Boshidan miyinga quyib olgin. Men hammasini uddalayman. Bu tomondan ko'nglingiz to'q bo'lsin. Ko'ramiz. Endi meni ham yaxshilab eshit. Oyisha bilan ko'rishishga ruxsat beraman. Lekin undan oldin senga bir vazifa bermoqchiman. Meni bilsam shuni qilasan. Keyin o'ylashib ko'ramiz. Munosabatingiz haqida. Lekin bunga opini aralashtirmaysan. Hamma narsani kelib menga aytasan. Tushunardingmi? Nima bo'ldi, Ali? Gapim yoqmadimi? Yo'q, bo'ldi aka. Kelishdik. Hammasi tugadi, oya. Endi men uchun Umar aka yo'qlar. Undan nima qilmoqchisan? Bilmayman. Balki chet elga ketarman. U yerda nima qilasan? Ishlayman, oyi. O'zim uchun yangi hayot boshlayman. Sen o yerlarda yolg'izlanib qolasan. Charchadim. Birovni sevish
judayam og'ir ish. Sen Umar'dan judayam qattiq sevasan. Buni bilaman. Hozir oranglardan nima o'tdi bilmayman. Lekin birdan ayrilib keta olmaysizlar qizim. Bu noto'g'ri ish. Oila qurish oson emas. Yaxshilab harakat qilish kerak. Dadam meni tashlab ketganlarida unga zarda qilmasdan ularni tushunganimda balkim dadam ketmasmidi. Ba'zida faqat erkaklarni ayblaymiz. Ularga jahl qilamiz. Lekin biz ham aybimiz bo'lishi mumkin-ku, qizim. Buni hech qachon esingdan chiqarma. Nima qilay, oyi? Meni sevmaydilar. Buni bilaman. Qayerdan bilasan sevmasligini? O'zi aytdimi senga? Ha, u sevmagan taqdirda ham sen uni qattiq sevasan. Kurashni boshlashing kerak. U seni sevib qolishiga harakat qil. Siz nimalar qilib yuribsiz, Umar aka? Nima qilaman? Murod aka kecha menga nimalar dedi, bilasizmi? Umar Sevinchni sevmaydi dedi. Bu holat menga yoqmayapti dedilar. Men hech narsa qilganim yo'q. Bu gap qayerdan chiqdi? Ko'p narsa qildingiz, lekin o'zingiz sezmayapsiz. Yaqinda to'yingiz. Siz baxtsizsiz. Sizningcha bu tabiiy holatmi? To'g'ri. Baxtli emasman. Nima galigini o'zing yaxshi bilasan. Ishonchim komil, sevincham nimalardandir shubhalanib yuribdi. Tushunmadim. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Opa, rahmat sizga. Nega? Umar akam, Oyisha bilan gaplashishimga ruxsat berdilar. Bunda sizni foydangiz katta bo'ldi. Rahmat. Arzimida Ali. Sizlar uchun xursandman. Ketamizmi? Ketdik. Men unday qila olmayman, Zaynab. Sevinchga uylanishni umuman xohlamayman. Unda nima xohlaysiz, Umar aka? O'zing yaxshi bilasan nima xohlashimni. Buning iloji yo'q. Bo'lmaydi. Unday qila olmayman, Zaynab. Sendan voz kechmayman. Seni unutishga harakat qilyapman, lekin bo'lmayapti. Xayolimdan chiqara olmayapman seni. Shunaqa qilishga majbursiz, Umar aka. Bu hammamiz uchun yaxshi bo'ladi. Qalbimga so'zimni o'tkaza olmayapman. Iltimos, Umar aka. Sevinchni ko'nglingizdan oling.
Murat aka, e'tiborni ko'p ham tortmang. Xush kelsan, Sevinch. Xabar bermay kelib, bezovta qilib qo'ymadimmi? Yo'q, biz ham shunchaki ish haqida gaplashib turganiga. Tugab ham qoldi o'zi. Meni deb ishdan qolmanglar. Men kutib turaman. Yo'q, shoshma Sevinch. Shunaqa ham deysanmi? Keroq davom etiramiz, to'g'rimi Umar aka? Ha, keyin gaplashamiz. Sevinch. Vaqting bo'lganda menga ham qarab bor, gaplashib olishimiz kerak. Mayli. Kelganimdan xursandmasiz shekilli. Xolisiz ketaman. Bu nima degani? Xursand bo'ldim. Shukrlarda meni yomon xafa qilyapsiz, Umar aka. Nima qildim men? Buni hatto sezmabsiz-mi? Sevinch hammasini bilib qolgan. Aniq biladi. Ozgina ishlar bilan qop ketdim. Shunga bo'lsa kerak. Yolg'on gapiryapsiz. Nega menga hamma gaplarni rost aytishni xohlamayapsiz? Bu gap qayerdan chiqdi? Bilaman, Umar aka. Menga uylanishni xohlamaysiz. Nega buni ayta olmaysiz? Ba'zida erkaklar xato qilib qo'yadi, qizim. Bizni vazifamiz esa oxirgacha ularni yonida bo'lish. Ularni qo'llab-quvvatlash. Ana o'shanda bir oila oila deb bo'ladi. O'sha munosabatlarimizga qanday beparvolik qildingiz? Endi nima qilaman? Balki bunda meni ham aybim bordir, Umar aka. Senda ayb yo'q. Siz uchun qo'limdan kelgan hamma narsani qilishga tayyorman. Sizdan osonlikcha voz kechadi deb o'ylaysizmi? Adashasiz. Sevinch, qayerdan topasam bunaqa gaplarni? Yoki men bilmaydigan narsalar bor. Hammasini joyiga qo'yish uchun ozgina vaqt bering. Men sizni juda ham qattiq yaxshi ko'raman. Siz ham meni sevasiz, shundaymi? Bu kunlar o'tadi, ko'rasiz. Biz oldingidek baxtli bo'lamiz, Umar aka. Umar aka, nima bo'lsa bo'lsin, baribir sizni yoningizda bo'laman. Mendan voz kechishingizga yo'l qo'ymayman. Sevinch, sen nima demoqchisan? Ko'zlarimga qarang, Umar aka. Men bilan o'tkazgan kunlaringizni eslang. Siz o'zingizga kelib olishingiz uchun ozgina vaqt beraman. Keyin hamma narsa men xohlagandek bo'ladi. Sevinch hammasini bilib qolgan. Aniq biladi. Endi nima qilaman?
Sevinç. Nima bo'ldi? Hozir hammasini gaplashib olamiz. Tushunmadim. Nimani gaplashamiz? Hammasini. Nimani aytyapsan? O'zing qayerdan boshlashni xohlaysan? Xohlasang, o'sha o'tmishingdagi Umardan boshlaymiz. Hammasini bilasan-ku, Sevinch. Hammasini aytib berganman-ku. Nimani gaplashamiz yana? Ha, aytgancha. Umarni topdim. Juda ham qiyin bo'ldi. Lekin bilib oldim. Uni topdim. Yeru ko'kdan qidirgan Umarim shundoqqina yonimda ekan. Qanaqasiga? Burnimi tagida ekan. Meni Umarim seni Umaring ekan. Nima xohlaysan, Sevinch? Nimalarda baljirayapsan? Yetar, bas. Bo'ldi. Rol o'ynashni bas qil. Men hammasini bilaman. Balki dalillar ham talab qilarsan, ha? Mana marhamat. Sevinchga hammasini aytaman. Aslo unday qilmang. Bunaqa davom etishini ortiq xohlamayman. To'yingiz nima bo'ladi? Javob bersin-chi, Umaringa. Axir yaqinda to'yingiz bo'ladi. To'g'rimi? Ishonchim hali komil emas. Nima bo'lishini aniq bilmayman. Bo'ldi, yetar. Nima xohlaysan o'zi, Sevinch? Hammasini javobini berishingni xohlayman. Menga, dadamga yolg'on gapirganlaringni javobini berasan. Meni shunaqa taqdirlaring bilan qo'rqitmoqchi bo'layapsanmi? Men qo'rqadigan hech narsam yo'q. Demak, qo'rqadigan hech narsang yo'q, shunaqami? Shunaqa. Ajoyib. Unday bo'lsa, dadamga qo'ng'iroq qilaylik. Ular ham kelsinlar. Birgalikda gaplashamiz. Hozir. Menga ham farqi yo'q. Lekin dadang xabar topsa, mendan oldin Umarni o'ldirishi mumkin. Shunga rozi bo'lsang gaplash. Umar aka bilan ham hali gaplashaman. U kishi ham eng kamida sendek aybdorlar. Sevinch. Sen ko'p narsadan bexabarsan. Shuning uchun jahling chiqishi tabiiy. Xotirjam gaplashaylik. Agar bir eshitib ko'r meni. Bo'lmasa mayli, o'zing bilganingni qilasan. Menga hammasini bir boshdan tushuntirib berasan, Zaynab. Hammasini bilishim kerak. Umar aka bilan o'rtangizda nima bo'lgan? Hammasini bilay. Aytaman. Lekin bu yerda emas. Xohlasang, qulayroq joyga borib gaplashamiz. Bo'pti. Sen nima desang shu. Yur. Qayerga ketyapsizlar? Zaynab bilan birga aylangani ketyapmiz.
Yaxşı borib kelinglar. Olib borib qo'yish kerak emasmi? Yo'q. Qani ketdik Zaynab. Shunga mana shu hujjatlarga yaxshilab bir qo'l qo'yib bersa ham yaxshi bo'lardi. Hammasiga. Nima bo'ldi bunga? Umar, senga nima bo'ldi? Ha, kechasi uxlamaganmisan? Nima bu ahvol? Sevinch bilan nimadir bo'ldimi? Biroz oldin ketdi. Urushib qoldinglarmi? Bo'ldi. Endi hammasini aytib bermayman-ku. Shu ozgina muammo bor-da. Nima ishlar bor? Mayli, o'zingga kelganda gaplasharmiz. Mayli unda. Yur. Ish ham xop ketdi-da. Layla, hoziroq ko'rishimiz kerak. Qayerdasiz? Kirsam bo'ladimi aka? Ke. Tinchlikmi? Bakir. Labay. Umarni o'ylab yuragim siqilyapti. Yana nima qildi aka? Shu kunlarda u juda ham g'alati. Bu menga yoqmayapti. Hayolimda qandaydir muammosi borga o'xshayapti. Bunday yurishini sababi nima ekan? Aniqla. Agar to'ydan oldin qandaydir muammosi bo'lsa, bilaylik. Buni hal qilaylik. Uning bu holati menga yoqmayapti, Bakir. Aka. Diyog'ini menga qo'yib bering. Albatta hal qilaman. Boraver. Qani gapir. Seni yolg'onlaringdan to'ydim. Sevinch. Men ayblashing tabiiy, lekin ishon. Bo'lib o'tgan voqealarda men umuman aybim yo'q. Bo'ldi, yetar. To'ydim yolg'onlaringdan. Menga faqat haqiqatni ayt. Shuncha yildan beri aldab kelganing yetar. Sen nimani ham bilarding? Boy oilani qizi bo'lsang. Sen hali nima ko'rdingki, meni ayblayapsan? Ishonaver. Men ham juda og'ir kunlarni boshimdan kechirdim. Lekin
Hozir gap unda emas. O'tmishingni bilaman. Men uchun muhimi hozir. Umar aka bilan o'rtaylardagi sevgi hali ham davom etyaptimi? Xo'sh. Yo'q. Bo'lish mumkin emas. Meni aldama. Yo dedim Sevinch. Umar aka seni sevadilar. Yaqinda turmush qurasizlar. Umar aka mendan uzoqlashdilar. Rostini aytdi. Buni sababi senmisan? Men emasman, Sevinch, ishon menga. Ular seni sevadilar. Yaxshi o'tiribsizmi? Ha, yaxshi. Bu narsa ichasmi? Yo, rahmat. Tinchlikmi o'zi? Nega chaqirgandingiz? Nima bo'ldi, Umar aka? Siz biroz o'zingizga keling, keyin tushuntiraman. Xo'p, yaxshi. Zaynab, sen ularga nisbatan nimanidir his qilasanmi? Qayerdan olding bu gapni, Sevinch? Ular shunchaki ishdagi hamkorim. Lekin bu shunchaki ishdagi hamkorlik emas. Toki sen shu yerda ekansan, uni butun xayoli senda bo'ladi. Shundoq ham men ketaman, Sevinch. Aytganimdek, bu yerda qolishimga hech qanaqa sabab qolmadi. Ali bilan ham gaplashib oldim. Endi bemalol ketsam bo'ladi. Endi keta olmaysan? Tushunmadim. Endi ketsang, to'yimiz buziladi. Dada muammo chiqarishlari mumkin. Sen to'yim kuni ketasan. Hammasini shunga qarab rejalashtiramiz. Qanday qilib? O'sha kungacha kutamizmi? Hammasini aytganimdek qildingizmi? Ha. Hammasini siz aytgandek qildim. Yaxshi. Sevinch shu Umar kimligidan xabar topgan bo'lishi mumkinmi? Bu men uchun juda muhim. Qayerdandir bilib qolgan bo'lishi mumkinmi? Yo'q. Ya'ni mendan eshitmadi. Aytmoqchimanki, bilib qolgan bo'lsa ham men aytmadim. Siz aniq biror bir narsa deb qo'ymadingizmi? Aytyapman-ku, Umar aka, men hech narsani sezdirganim yo'q. O'zi Umarni topishidan nega bunchalik qo'rqasiz? Siz ishingiz bo'lmasin. Ikki ko'zingiz sevinchda bo'lsin. Xo'p. Xo'p. Biror narsa bilsangiz, darhol menga ayting. Tushunarli. Xo'p. Men hammasini rejalashtirganman. Aytganimdek, to'y kuni ketasan, Zaynab.
Dadam to'ydan qaytganlarida sen uyda bo'lmaysan. Undan oldinroq bo'lsa to'yimda muammo chiqishi mumkin. Dadam bunga qanday qarshi bo'lishlarini ikkalamiz ham yaxshi bilamiz. Xo'p, qachon bo'lsa ham menga farqi yo'q. Men shu yerlardan ketsam bo'ldi. Yana bir narsa so'rayman. Bundan keyin Umar akamni oldida ishlashingni xohlamayman. Ish joyingdan ketasan. Kelishdikmi Zaynab? Ishga bormaysan va eng muhimi o'zingdan Umar akamni uzoqlashtirasan. Umar akaga yomon munosabatda bo'lasan. Tushunmadim, Sevinch. Tushunmaydigan joyi yo'q. Umar akamni o'zingdan uzoqlashtirishingni xohlayman. Bu yerdan ketganingdan keyin xayoli senda qolmasin. Umid qilamanki, bu hammamiz uchun juda ham qulay yo'l. To'g'rimi, Zaynab? Nega jimsan? Lekin sen ham Umar akaga bosim o'tkazib, uni asabiylashtirma. Ular seni sevadilar. Bor yo'g'i xayollari chalkashgan. Chiptalar uchun menga pasporting kerak. Nima bo'ldi? Pasporting o'zingda emasmi? Dadangda pasportim. Qayerdaligini bilasanmi? Menimcha uyda qayerdadir saqlasalar kerakdi. Lekin menda nusxasi bor. Nusxasini menga yubora qol. Ketadigan paytingda asl nusxasi kerak bo'ladi. Seni tushundim. Nima qilyapsan, Zaynab? Nega narsalarni yig'ishtiryapsan? Endi bu yerda ishlamayman. Nimaga? O'zim xohlamayapman. Charchadim. Menga rostini ayt. Qo'lim qo'yib yuboring. Sevinch xoladimi deyapman senga. Yo'q dedim, eshitmadingizmi? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshi keldingmi qizim? Rahmat. O'zingiz yaxshimisiz? Yaxshi, rahmat. Nima bo'ldi? Umar bilan muammolaringni hal qildinglarmi? Xudo xohlasa hal qilamiz, oya. Ilohim, ilohim hal qilgan bo'linglar qizim. Siz haq ekansiz, oya. Aytganlaringizni o'ylab ko'rdim. Xatolarimni ham tushundim. Qizalog'im, eng to'g'ri yo'l shu. Baxtli bo'lish uchun kurashish kerak.